Qamashi tumanidagi Qamay Qorasuv Ekos mas'uliyat cheklangan jamiyati tomonidan umumiy qiymati 6 milliard so'mga yaqin bo'lgan chiqindilarni qayta ishlash loyihasi ishga tushirildi. Korxonada 22 nafar doimiy ish o'rni yaratilib, kuniga 2.2 tonna yarim tayyor mahsulotlar ishlab chiqarilmoqda. Xitoy Respublikasida 220 ming dollarlik uskunalar olib kelingan. Ushbu uskuna orqali chiqindi holatiga kelgan polietilen, plastmassa va qoplardan yarim tayyor mahsulotlar, granula tayyorlanadi. Hozirda qoplarga talab yuqori bo'lganligi uchun qoplarni qayta ishlash yo'lga qo'yilgan. Hozirgi kunda aholining talabi qopga ehtiyoji ko'p uchun bugungi holatda biz ko'proq qop mahsulotlarini qayta ishlab, granula qilib, yarim tayyor mahsulot qilib chiqarib sotyapmiz buni. Mana shu yarim tayyor mahsulotni endi biz shunday reja qilganmiz, o'zimiz qayta ishlashga. O'zimiz buni tayyor mahsulot ishlab chiqarishga rejalarimiz bor. Yana Xitoy Respublikasiga borib, shu yerdan shartnomalar imzolab shularni olib kelish rejamiz bor. Chiqindilarning saralashining ahamiyati saralanadigan chiqindilar ulushini ko'paytirib, qattiq chiqindilar poligonlari maydonini kamaytirishdan iboratdir. Shuningdek, korxona hududida 2.5 gektar yer maydonda yashil makon loyihasi doirasida bog' tashkil qilingan. 2000 ga yaqin mevali daraxt ko'chatlari ekilgan bo'lib, ular tomchilab va yomg'irlab sug'orish texnikasiga joriy qilingan.